Assalomu alaykum. Ushbu kanalning muxlislari. Bugun sizlar bilan birgalikda xotirani yaxshilashga doir xalqona tavsiyalarni ko'rib chiqamiz. Piyoz va asal xotirani qilmas kasal. Xotirani yaxshilash uchun avvalambor bosh miya qon tomirlarini tiqinlardan tozalash shart. Buning uchun bir piyola piyozdan siqib olingan suvga teng miqdorda suyuq asal aralashtiriladi. Undan ovqatlanishdan yarim soat oldin bir osh qoshiqdan shimib yutiladi. Xotirani mustahkamlash va tiklashda kakaoning ham hissasi katta. Undan quyidagicha foydalaniladi. 1 choy qoshiq kakao 100-150 ml issiq sutga aralashtirib ichiladi. Yuqoridagi muolajalar xotiraga foydali bo'lishi bilan birga bosh miya tomirlaridagi qonni yaxshi tozalaydi. Xotira pasayganda yong'oq, mayiz, asal kelar yordamga. Xotira pasayganda iloji boricha ko'proq she'r, chet tilidagi so'zlarni yodlash va ularni har kuni takrorlab turish kerak. Bu bosh miya hujayralari ishini faollashtirib, xotirani mustahkamlaydi, eslab qolish qobiliyatini oshiradi. Xotirani yaxshilash va mustahkamlashda xalq tabobati usullardan ham foydalansa bo'ladi. Buning uchun 1 kg yong'oq mag'zi, 1 kg mayiz va 1 kg asal biror idishga solinib, yaxshilab aralashtiriladi. Har kuni undan 2 osh qoshiq nonushtada non bilan birga yeyiladi. Kechqurun ham o'sha aralashmadan uyquga yotishdan 30 daqiqa oldin 2 osh qoshiqdan iste'mol qilinadi. Bu shifobaxsh yegulik nafaqat xotirani mustahkamlaydi, balki immunitetni ham oshiradi. Uyqu faoliyatini ham yaxshilaydi. Davolanish muddati 2 oy. Salomat bo'linglar.